Yer. Yer quyosh sistemasining 3-chi sayyorasi. Quyosh bilan uning orasidagi masofa taxminan 150 million kilometrni tashkil etadi. Yer o'z o'qi atrofida 24 soatda to'liq aylanadi. Quyosh atrofida esa 365 kun davomida aylanib chiqadi. Sayyoramiz koinotdan moviy shar bo'lib ko'rinadi. Chunki uning katta qismi suv bilan qoplangan. Qolaversa, yer havo qobig'i atmosfera bilan o'ralgan. U quyosh sistemasidagi hayot mavjud bo'lgan yagona sayyora. Merkuriy bilan Veneraning tabiiy yo'ldoshlari yo'q, lekin yerda va undan keyingi turuvchi barcha sayyoralarda tabiiy yo'ldosh mavjud. Sayyoraning yo'ldoshi bu uning atrofida aylanuvchi osmon jismi bo'lib, sayyora quyosh atrofida aylangandek, u ham sayyora atrofida aylanadi. Bizning yo'ldoshimiz Oy. Oy 28 sutkada yerning atrofida to'liq aylanib chiqadi. Taxminan shu vaqt mobaynida Oy o'z o'qi atrofida to'liq aylanadi. Shuning uchun biz yerdan turib Oyning faqat bitta tomonini ko'ramiz. Oy yerdan juda uzoqda bo'lsa ham, sayyoramizdagi hayotga jiddiy ta'sir o'tkaza oladi. Misol uchun, Oyning ta'sirida suvning ko'tarilishi va pasayishi, dunyo okeanida suv sathining sutkalik o'zgarishi sodir bo'ladi.